Kim xalqlar do'stligi oldidagi переходdan o'tgan? Nima taklif qilishyapti menga? Bu o'yin. Mirshakar deydi. 10 ta полоса. Svetoforsiz. Tunnelga kiraverishdi. Давай. Men agar hayotimda kimgadir qarz berganimni unutib qo'ysam, o'sha yo'ldan o'tib ko'raman. Butun hayotim ko'zim oldidan o'tadi-da. O, qudratga bergan ekanman. Juda ham qiyin u yo'ldan o'tish. To'g'risi, oldiniga tilanchiday turasiz. Mana ham o'tay. Mana ham o'tay. Yo'q, bu yoqda mashinali akalar o'tadi. Men bildim, лайфхак. Unaqa yo'ldan o'tish uchun siz kelayotgan shofyorning ko'zini tutishingiz kerak. Qarab turasiz-da. Qarab turasiz-da, ko'zingiz ko'ziga tushishi bilan mana ham o'tay. Mana ham shoshyapman. Mani yo'lim 120. И biramallab o'tasiz.